Arkadaşlar koşumçası gel manovu. Arkadaşlar mapetçeni koşmuyorlar gel. Elektronik polin zariyat kança yuradı? 50 yok. Biraz bu da olası dağıtma. Kereşiliyken arkadaşlar arzor okulu böyle bir hemen değil yap. Hani salon? Haa eşkıra şif gel. Güzel. Ama uzak olmadı. Şunkalar yeşiler diyormuş şunki. Yeşil diyor. Arkadaşlar van sonra gelirler bana pul topar, sokka topar. 2000 burası. Kança pul borga çıkardı bank? 2000 kere pul borga bank yok çıktı orada. Arkın? 2800 olur gibi biraz. Arkadaşlar kariyeler bu avtomobillerin narxi nechta buni shep? 3000. 3000 kam bor. Qanchaga bermadingiz bugun? 5000. Arkadaşlar narxini 5000 kam bor deyshyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi bugun? Bermaganingiz qancha bo'ldi, aka? 4300 dollar ustiga haq bo'lyapti-kanda sholtoga. Shunaqa biladim shunda? Ha, 1 yilga 4900 dollarga berasiz. Siz tayyorlab ham qo'yibsizlar buni qilib-a? Aka, to'li oldi shunki degan ekan, yaxshi chirimagan deyapti sotuvchi. Qariyalar gazi gaz yuvarken hazır. Gaz yok anaklı bir üstelik hazır. Ümmet sağolar dökkanın cemaası sizlerinin yani misafirlerinin hizmette şey inşallah sizlerinin namengizden şuna kanka İslami sağolarımızın yetkazı veriş ve sizlerinin namengizden çıralı tarzı tabiqlep gel hizmetlerine teklif etedir. Sizin namengizden çıralı kıl sağolar bilen barımız otanengiz ve yakın insanlarınızın şiirler bilen koşuqlar bilen kursan kılıp kelimiz. Biz bilen bağlanış için bana şu ekrandaki namelaki müracaat kılın. Telegram ve WhatsApp'dan alakaya çıkayım. Biz inşallah sizlerinin hizmetinizdemiz. Musafirler şaşırın. Assalamu alaikum. Hurmatli obunachilar, YouTube ahli, bratlar. Aka o'g'li, charchamayapsiz. Hozir o'tamiz aka. Hurmatli obunachilar. Xo'sh, bratlarim, xudo xolasa Andijon avtomashina bozoridamiz sizlar bilan didor g'animat ko'rish turibmiz. Olamiz aka, hammasini salomlashib olay obunachilar bilan. Akalar charchamayapsizlarmi? Bardam baquvvat yuribsizlarmi, akalar? Xo'sh, mashina bozoridamiz. Sizlar bilan hozir akalar didor g'animat ko'rish turibmiz. Bratlar, hozir narx-navoni bilamiz, Damas'lar qatorida Andijon avtomashina bozorida bugun narx-navo qanaqa bo'lyapti? Egalarini olamiz aka, xolar Damas 1, Damas 2 larni cho'tki qilib olsa obzorlarni akalar qilamiz. Bratlar, iloji boricha harakat qilaman, arzonlarni yil eski, yil yangi tayyor banki bor, tayyor varianti bor. Nasiyaga savdo qilib beradigan bratlarni akalar pul videolarini olaman. Hurmatli vatandoshlar, boshlaymiz shundan aka. Shundan boshlaymiz. Bratlar, bizdan like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna o'pasiz aka xolar. Komentariyaga akalar yozib qo'yasizlar fikrlarni. Xo'sh, narx-navo bugun qanaqa bo'lyapti? Video oxirigacha ko'ringlar. Qani akalar, birgalikda bilamiz. Cho'ta akalar, bugun mashina ko'p, xaridor yo'q. Sevrabiyachilik. Yili nechchi? 2007. Kelasiki aka, 2007. Mashina oldin murdada yo'q. Moyallarda bor, atroflarda bor aka. Akalar, kapalagida bor, ikkita kapalagida, to'g'rimi? Bor. Xo'sh, murdasi yo'q. Atroflarda bor aka. Atrofda yo'q, bu yerda bor. Nechi foiz deb aka o'pshi? 30-40 foiz bor, akalar. 40 foiz ham bor. Ana bo'lmasa akalar, 40 foiz ham ko'ngil bexatirjam kraskasi bor deb o'ylayapti. 2007 akalar. Xo'sh, probegimiz bormi bundan? 22000. Akalar, 822 000 probegimiz bor. Salon qismini ko'rsatib o'taman. Linonim signal chexlari joy-joyda 822 000 tablo turibdi. Hozir yozaman mana tablo. Akalar, tablo yoziladi. Haloli deyishyapti endi bo'lik. Mashinamiz qayerdiki boy aka? Andijon shahar avtomashinasi. Ana poli salon qismi. Generalligan bo'ladi. Signal chexlari joy-joyda. Xolasa generallik berasiz. Yashasin akalar, mana balonlari yaxshi holatda. Gazi bor ekan-a? Gazi bor. Gazi bor. Xo'sh, akalar gazi bor. Metan, gazga ham benzinga ham yuramiz, aka. Benzinga yurmaymiz. Benzinga yurmaymizmi? Akalar, poli oldi shunki bo'lgan ekan, yaxshi chirimagan deyapti sotuvchi. Qaranglar, gazi gazga yurarkan hozir. Gaz yo'q, ana qilib yuribsiz aka hozir. Hamma yo'q o'chirdi. Eplayapsiz. Tushunarli. Bozorda shab ketishgan ekan, gaz yo'qligi. Akalar, benzin yurmasa ekan, lekin benzin boki bor. Aka, yurish-yurishdan gapiring bizga, yuragi qanaqa baquvvatmish qilib? Yuragi zo'r. Yuragi yaxshi. 7 oy bo'ldi. Motor qilinganiga. Motor qilinganiga. Endi korobkada necha ovoz bor? Korobka. O'tiraveramiz unga. Zatim bo'lsa, piyol bilinmas. Ochishak. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'liq qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsizlar bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldin desalar, cho'tki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Boshqa gap bo'lyapti, aka, rasodlari, boshqa gap bo'lyapti. To'liq ma'lumot beryapman, kim pullari to'lig'i mana.
Agar polni ma'lumot qaytarib o'tayapman, 2007 Damas naqdga 4200 dollar kelishamiz kam bor ekan agar. 4200 deb yozgan, bunga sotmaydi. Bundan obyezatlar kelib tushib beradi. Variantga oldindan 2500 dollar pul bersa berasizmi? Beraman. 6 oyga 4500 mingga. Ye, agar. Oyma 2000 ni 6 oyda beraveradi. Ana akalar, xo'sh, 2500 pul bersa 6 oyga 4500 jami. 4500 jamiga beryapti shuna qilibmi? 4200 yilgimiz 4300 dollar ustiga haq bo'layaptikan-da shu 6 oyga. Shunaqa biladim shunda. Ha, 1 yilga 4900 dollarga berasiz. Siz tayyorlab ham qo'yibsiz-da buna qilibmi? Akalar, tayyor qilib grafik ham chiqarib qo'yibdi. Xo'sh, taklifingiz bo'lsa telefon qiling. Telefon nomerlari 93 411 60 15 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar o'zlari hisob kitobini ham qo'yib tayyor qilib oladi. Telefon qilib tortishib o'tirmaysizlar. Tayyor hamma hisob kitob qiling, telefon qilinadi, yo'qsa olinaveradi. Xo'sh, ma'lumotlar oldingmi pulni ham? Charching, savolingiz bersin. Xo'sh, buni narxini so'rab ketaylik buni. Egasi yo'q. Narxi bilan yilini bilib ketaylik aka buni. 2008. 2008 narxi? 4500. 4500 dollar akalar narx qo'yishibdi. Variant bormi? Yo'q, yo'qda buni varianti. Akalar, buni o'tgangi videomizga qo'ygan ekanmiz. Akam uka sotilmadi, telefon qilsa arzonroq beraman deyapti. Aytib qo'yibman. Nomer qaytarib qo'ying. 97-lik. 964. 58-58 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Buchi. 2015. 2015. 350 ming yurgan ekan, ha? Pozitsiya. Lyuks deb qo'yganmiz uni. Kraskasi bor ekan. Nechi foiz ana kraskasi? 50% kraskasi. 50% kraskasi bor. Gazi bor ekan, ha, metani? Gaz baloni bor, moskalka motorlari zo'r. Gazga ham, benzinga ham yura olamizmi? Akalar, gazga ham, benzinga ham yura oladi. Mashina qayerdiki? Asakan avtomashinasi. Balonlar yangi holatda ekan, lesnisasi bor ekan. Qani, salon qismi. Meni oling, sizlar shiholari joy-joyda. Probegda aytib o'tdim. Qanichi, tushmay qo'ring, aka o'tiravering. O'tiravering. Yaxshi. Xo'sh, gazga ham, benzinga ham yuramiz deb aytib o'tishdi. Orqa balon ju yetib kelib qolyapti-ku, amak, bir xil balonlaringiz. Orqangiz kiraymi yo? Mos tadavoy. Zo'r holatda, akalar, mos tadavoy zo'r holatda. Xo'sh, o'sha edim bu, ushlab turing-chi. Patolog meylarga nima bo'lgan? Aka yirtilib ketganmi? Evlar tashavorsiz ko'chlab qo'yishdi-da. Ko'zining lekin bor tepada patolog qismida. Yaxshi, pollari oldin shunga bo'lingan ekan. Tushunarli. Xo'sh, yurishirishga javob deyapsiz buni? 100% javob kel, mos adavoy motorlari zo'r deyapti. Narxi nech bo'ladi aka buni? 5000 ga beramiz, bo'ladi-ku. Akalar, buni magazin narxini akam aytib o'tyapti. Uka tortishmagan holatda 5000 dollar deyapti, undan bir tiyin ham kami yo'q. Akalar, bo'lishi 5000 dollar ekan. Variantga berasizmi? Nasiyaga savdo yo'q, naqd pulga. Agar nasiyaga savdo qilib edi, faqat naqd pulga 5000 dollar bir tiyin kami yo'q. Telefon nomerlari aka? 90-li. 209. 9250. 9250 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Mana shu degasi yo'qmi-kan? Uxlashyaptimi yo'q? Aka, ma'lumot olsak bo'ladimi? Shart emas. Uxlab yotishdik, uni narxini bilib qo'yardim. Assalomu alaykum. Ma'lumot YouTube'ga qo'shsak bo'ladimi aka buni? Qo'shaveramiz. Qo'shaveramiz. Nechi yil mashinamiz? 2010. Kraskasi bormi yo'q? Xo'sh, jigarlar, 2010 dan davom etyapman. 2010 ekan. Akalar, Damas 2 oq. Kraskasi bor ekan, nechi foiz edi? Akalar, 30% kraskamiz bor deyishyapti. Butun mashina. Balonlari yaxshi holatda. Probegimiz qancha? 711 ming. Tablo yozadimi hozir? Tablo yozadimi? Yozadi. Sumkasi bor ekan eshiklarni. Sumkasi bor ekan, inoning poligi bor. Bu yerda lekin yo'q ekan shunga. Demak, ikkita oldi eshikda sumkasi bor ekan xolos. Amaki mashina qayerdiki? Zeleniy bo'lsa, Anjon akalar shaharning avtomashinasi qani? Balonlari yaxshi holatda, gazi bor. Gazga ham, benzinga ham yuramizmi? Ikkalasiga ham yurar ekan. Nemcha mashina dehqonchilik. Amaki qochyapti kameradan. Mashinam o'zini oldi. Mana salon qismi. Polni ko'rinishlari hamda pollari akalar endi yilaga mos. Xo'sh, lekin chirib ketgan, yorilib ketgan, svarga tushgan joylari yo'q. Yaxshi, narxini nechi pul deyapsiz endi amaki, qani egasi buni? Unda qiladi, qochib. Bu narxi qani edi? Amaki, qayerdasiz? Men qidirib yuribman. Nechi pul narxi? 5000. Akalar, narxini 5000 ga bor deyishyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi bugun? Bermaganingiz qancha bo'ldi, amaki? Bermaganingiz, sotmaganingiz. Bermaganimiz 47 ga. 4700 ga berdim. 4700 ga berdim. 4700 ga bermadingiz. Agar 4700 ga berishmadi. 5 ga yaqin sotasiz ekanda, ha? Variant kelib bersin, nasiyaga, naqd pulga. Telefon nomerlar. 93-lik. 93-lik. 884. 884. 1170. 1170. 1170, ha? Charchamang, savdoingiz bo'lsin. Xo'sh, davom etinglar aka, xolos. Damas birlarni so'rib ketamiz egalardan. Siz Damasmisiz?
Okçi. Tamam, burada ma'lumot olsak bo'lamiz YouTube. Assalomu alaykum. Necha bu nima akilar? 2001. Akamolar, 2001 yil ishlab chiqarilgan Damas bir avto mashinamiz. Xo'sh, kelaskamiz? Polni kelaska. Yurish turish qanaqa buni shib? Yaxshi. Rasotimiz yo'qmi xolasa? Yo'q. Rasot yo'qmi? Yo'q. Motor qanaqa? Motorlar yaxshi. Motorlar yaxshi. Endi akila Damas bir. Motorlar zo'r. Probeg so'ramay qo'yadi. Zadniy mos ta'mi yo'q. Yaxshi. Ovoz bor zadniy mosda. Akila zadniy mosda ovoz bor. Linoleum qilingan ekan sizlar lekin. Xo'sh, linoleum qilingan. Sizning ham sixolari bor ekan lekin akalar mana yo'qdan ko'ra. Xo'sh, qani? Salon qismi. Polni ko'rinishlari. Qayerdagi mashina? Qurg'on tepa avtomashinasi. Orqa ochilmadi ham ochilmaydi. Tonirovkasi bor ekan. Xo'sh. Yurish turishiga javob beryapti. Mosda ovoz bor ekan motorlariga. Motorlari yaxshi holatda. Ochilmasa qo'yavering endagi. Pol yaxshimi o'z ish qilib? Ha. Ochildi. Ana mana. Ochildi dasturxon. Sekin o'tib oling. Meylar yopiq ekan-da. Meylar yopiq ekan. Qaysi tomonga ko'rsatib bersam bo'ladi polni? Shumkasi ham bor ekan buni. Shumkasi bor ekan. Ana polni choklari. Narxi nechmi buni shep? 3000. 3000 kam bor. Qanchaga bermadingiz bugun? Dada savdo bo'lgani yo'q. Dada savdo bo'lgani yo'q. Nasiga qilamiz bu savdo? Tushunmadim, amak. 2400 ga. Magazin narxi kami yo'q undan. Akalar, 2400 dollar magazin narxi kami yo'q deyilyapti, nasiyaga savdo ham qilishmas ekan. So'rashingizdan chiqibdi, gazga ham benzinga ham yuraman bu axir. Benzin yurmaydi, gaz. Boki bormi benzinda? Yo'q. Akalar, benzin yurmasa ekan, faqat gaz yurar ekan, lekin boki ham yo'q ekan, ha? Boki qo'ysa yura olamiz? Gaz yuradi, benzin yurmaydi. Tushunali, akalar. Xo'sh, telefon nomeringizlar. 94-li 912 10-23 10-23 raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang, aka savdo ochib bersin. Buni ko'kda aytdim, boy qo'shib qo'ydim. Yashilda aytganmidi yo? Elon berib yuborgan. Yashilchi. Amak, sizlarmi mashina? Mana bo'laramizmi shep? Yo'q, qo'yuvdik. Qo'yuvdik. Narxichi buni yili bilan. Qo'yuvdingmi? Qo'ydik-ku. Mana qo'y. Narxini bilib ketay buni yili bilan. Yili nechchi edi buni o'zi? 97. Narxi? 2800 dollarga beradi. 2800 dollarga berasiz. Akalar, qaranglar, bu avtomashinani o'tgan bozorda olganman akalar videosini. Xo'sh, kimga qiziq bo'lsa? 2800 dollarga qiziqim bor, mototsiklni qo'shib beraman yangiga. Yashasin, buni ham oldingizmi? Boya savdosini qilib turdingiz, oldingizmi akalar? Akalar, buni ham qo'shib beraman deydi, 2800 dollarga. Yashasin, podarkas ekan-da u, ha? Bo'yinchiga qo'shib. Xo'sh, o'zi uni yangi motori. Telefon nomer qo'yasizmi buni? Telefon nomer qo'yasizmi buni sotgani? Sotilib qo'ygan bir omad yapti-yu aka. Kalonkalarni yo'q. Kalonkalarni olib qo'yinglar, qimmat kalonkalar. Qilingan o'sha tepa patalovlari. Tushunarli. Vatandoshlar, yilini 2797 hurmatli vatandoshlar, yili mashinamizni Damas bir yashil aka xolar, siniyamiz ko'jinni qilib qo'ygan ekansizlar. Ko'jinni aka xolar. Xo'sh, linoleum poligi bor, balonlarimiz ham yaxshi holatda. Mana u nima? Korobkadagi. Mana shu mashinaning akkumulyatori hali qo'yilmagan. Akkumulyator 10-12. Akalar, voy, bozorda sensatsion. Akalar, sensatsion qismi. Bratlar, Anjon mashina bozori bratlar, vabshe avjiga chiqdi. Trendga chiqdi. Elektr mototsikl ham qo'shib berasizlar. 2800 dollarga. Akalar, moped qo'shib beraman deyapti, o'y, 2800 dollar berasizlar. Qo'shimchasiga manovi akalar mopedchani ham qo'shib berarkan, elektromobil polning zaryad qancha yuradi? 50-60 km/h. Aka xola yuraveradi deyapti. Yangi Mazda akalar, mopedchi. Ana akalar, Damas olasizlar, panorkasiga mo'ni qo'shib beraman deyapti akalar. Ko'rdi puli ham nasiz, yashli qo'y ham bermaydik biz. Yashasin. Nomerni aytaymi? Telefon nomeringizlar aka. 91-li. 91-li. 611. 611. 2707. 2707. Tushunarli. Panorka bugun qo'shdingizlar buni? Bo'ldi. Tushunarli. Qo'shinglar akalar. Gap isboti bilan. Charchamang, savdoingiz bersin. Xo'sh, buni qo'shganmiz aka menimcha. Ha, bo'lgan. Ma'lumot olingan akalar. Xo'sh, buchi, maloshni. Assalomu alaykum. Ma'lumot olsak bo'ladimi aka mashina YouTube'ga? Telefon boshini sotib edi. Yo'q-a? Qancha ketdi? 52. Akalar, baraka bo'lganlardan. Yili nechchi edi? 15. Akalar, 15 da 5200 ga sotdinglar-a? Akalar, baraka bo'lganlardan olib qo'yibman sizlar uchun mashina olmoqchi bo'lgan bratlarga. Ana akalar, ma'lumot o'rni bilib qo'yasizlar. Davom etiladi. Menimcha buni ham qo'shganman, o'g'il. Xo'sh, qani, odami notanish ko'ringan odamlar qo'shmaganlarimiz bo'ladi, dehqonlar bo'ladi, ko'p mashina qilib topamiz. Egasi sizlar emasmi aka buni? Egasi yo'q. Sizdan mishi ma'lumot ko'rsak bo'ladimi YouTube'ga? Ha, boshqa. Reklama qilaveramizmi? Ha. Nechchi buninglar aka? 13.
2013. Akalar 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskamiz bormi-yo'mi shep? Kraska bir 15% yerda. 15-20% kraskasi bor. Yaxshi. Probeg qancha urganmiz aka? 310 ming. 310 ming. Akalar balonlar mana uje yetib kelib qolyapti ekan. Gazi bor ekan 13 razmerda. Tushunarli. Tarbobkasi bor. Qani, salon qismi. Chiqol yo'q ekan aka sizda? Chiqol yo'q. Linonim bor lekin. Linonimning holati yaxshi. Hali yirtilib ketmagan, ezilib ketgan joylari yo'q. Ol tomondan ko'rinishi probegimiz akalar 300 10000 gap ispoti bilan probegimiz bor. Tushunarli. Aka yurishtirish qanaqa endi buni? Yurishtirish hamma bo'ladi. Javob aka, agar yurishtirishga javob deyilyapti. Mana akalar, mos korobka motori zo'r. Mos ovozi yo'q, korobkada ovoz yo'q, tunov. Gazga ham, benzinga ham yuradimi aka? Gazga ham, benzinga ham. Narxi qancha buni aka? 5,5 mingdan shunday tushib beraman. Akalar, narxini 5500 dollar kam bor deyishyapti. Telefon qilib nuradi. Aka, valiyat gaplashamizmi obunachilar aka bunga? Banki berasiz. Qancha pul borga chiqadi bank? 2,5 ming dollar pul borga bank yo'p chiqib turadi. Telefon nomerlariga 95-li. 027-li. 99-10 telefon raqamlariga telefon qilib nuradi. Charchamanglarga. Xo'sh, so'raymiz yana. Egalardan Maloshni savdo ketyapti shekilli bunga. Sizdan emasmi shu mashina? Ma'lumot olsak bo'lamiz shu bunga. Savdo ketmayapti orqada. Qo'yib yuboramizmi yo? Necha aka buni yili? Rafat. Aka ma'lumot olaveramizmi? Necha buni yili shep? Necha? 12. Akalar 2012 Maloshni. Kraskamiz? Ustiga asfalt qilingan. Polni tepasi akalar asfalt qilingan. Probeg qancha yurganmiz aka? 439. 439 ming yurgani bor. Xo'sh, akalar 439 ming yurgan ekan, kraskasi tomdan past polni asfalt qilingan ekan. Yurishtirish yaxshimi shep? Yurishtirishi zo'r. Motor asoti yo'q. Karobka ochilmagan. Ko'jini ekan. Nega chiqollaringlar? Yashasin akalar. Ko'jini chiqollar qo'yib qo'yishgan ekan. Chiroyli qilib. Linoning bor. Polik bor. Eshiklar ashifka qilingan. Sizning ham chiqollari ham, ko'jilari ham yaxshi holatda saqlangan ekan. To'shakchalar bor. Probegdagilar 439 ming gap ispoti bilan. Pul zarligi uchun surish sotyapsizlar-a? Dokumentlarga javob paketi olasa buni. Akalar dehqonlardan so'rab yig'ilyapman. Rasa kamenda dehqon deysizlar, dehqondan ol, dehqondan faqat obsotardan olyapsan deysizlar. Akalar bitta qodirga tushamiz. Dehqon obsotar chiqqanini olyapsiz xudo olasa qo'ldan kelgancha. Mana sizlar uchun teng bo'li dehqondan topdim buni. Bari ham bor ekan aka. Bor. Yaxshi, barlarigacha bor ekan. Tushunarlik. Pollari ham yaxshi aka buni? Yaxshi. Bitta pollarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Akalar mana. Pollari. Mashina qayerda kiydi? Bo'zdiki. Xo'sh, narxi aka? 5,5 aytyapsiz. Akalar narxini 5500 dollar kam bor deyishyapti. Xo'sh, bermaganingiz qancha bo'ldi shu bugun? 46. 4600 ga bermadingiz. Yili necha edi? 2012. 2012 akalar 4600 ga bugun berishmayapti. Xo'sh, variant gaplashsak bo'lamiz? Bo'ladi. Telefon qilsang, gaplashamiz. Aytaverasiz, telefon qilsang. 94-li. 436. 436. 7001. 7001. Primerda qancha pul borga chiqar ekan variant bo'lib? Agar 3000 dollar pul bersanglar, akalar gaplashamiz deyilyapti ushbu avtomashinani. 3000 dollar pul berasizlar. Qolgan qismini 5-6 oyda dizmi aka? 5-6 oyga akalar variant asosida kelishaveramiz aka. Charchamang aka. Xo'sh, so'raymiz. Necha buni yil aka? 2009. 2009-yil ishlab chiqarilibdi. Van. Nima degan endi vano? Van. Yuktasiydi. Odamdan bo'lar ekan. Van siz bu tomonini nima emas ekanda, ha? Labo narigisi. Yopig'i. Agar labo yopig'i van deyilyapti. Ha, qani ayting ma'lumotlarni aka, necha yili qanaqa? 2009 to'rov baloni yangi. Mos korobkasi jim, benzinga, gazga yuradi. Yurganini o'z ko'rsatib qo'ying. Gap ispot bilan, ha? Ha. Agar obunachilar. Qaniga, demaksan? 610 ming. Ha. 610 ming. Ichlarini bitta ko'rsating, mo tadbirkorlar maza qilib yeydigan shirinlik, ko'rga, qattiq, sut qattiq tashiydiganlar uchun, rasa. Pollarni yangi qilib qo'ydi. Yo'q, yo'chatdi holatda. Ey, shumkasi ham bor ekan pollaringiz, ha? Uzakonni. Shumkalar, eshiklarda yo'mi shumka? Agar van so'raganlar bor, pul topa soqqa topalardan akalar mana sizlar uchun. Endi bunaqalarni ham akalar minish kerak. Bular ham pul topadi. Balonlar yangi holatda aytib o'tgandek, gazga ham benzinga ham yuramizmi aka? Benzin yuradi. Akalar gaz, benzin, bezatgaz. Yaqinlashtirib aytdim buni boy aka. 4300 yana kamini qo'ydim. 4300 yana ham kami bor. To'xtang, telefon nomer. Telefon nomer. 91-lik. Aha. 601 9502. 9502. Ali uzlamatsa yana ham aksiya qilib berasizmi? 50 dollar nima? Nasiyaga savdo bormi yo'mi? Yo'q, yo'q. Akalar, nasiyaga savdo yo'q, faqat naqd pul kelishamiz deyapti. Telefon qilinaveradi van so'raganlar uchun. Mana aka qoldi sizlar uchun. Nima qilib telefon qilinaveradi. Xo'sh, so'raymiz akalardan. 2019. O'tamiz aka navbat bilan hozir. Necha buni yili? 2007. 2007.
Kiras kere ayetin şey? Kiras kere uyar bir yerde bar. Malumatı beri olayım. Cağlam olsun haki. Kümiyette. Hoş. Kiras kere uyar bir yerde bak. Hatta udar yok, kalta yok. Motor zor, hadavoy zor. Mosta 30'dan 40 koyduyken de bilinen bilinmez avaz var. Uncali yok. Değerli yok deyiz yani burada. Özellikle köp damas, bir damaskilerde samasa boyu mosta avaz bulut haki. Değerli yok deyiz. İştirilmedi yani değerli. 30'dan 40 koyduyken bu var. Yasılı boyuturuşu yok haki. Yasılı boyuturuşu yok. Olatı nasıl duras bu? Olatı. Yaşı olatı da iş kılır haki yürüştürüş. Mayagi ötülerde şey koyuyorsa çimlerde. Yet balon, yet kep koptu yu balon. Öt bir rast bu da olası. Nahtı. Kerisliyken. Ne kadar arz oraklı öt bir hemen değil yap. Hani salon? Eşikler az şif geldi. Onun poliki bor. Sinyansı kolları. Coy coy da. Moşna kayıt ki ne ki? Şahri kondu ki. Yakşı. Prebeginiz 326.000 durup. Tablo yazar mı hazır? Yazar. Yazar. 326.000. Şunarlık. Gezgen benzinine bir ay edecek ki bunu. Ha gele gezgen. Ha benzin bak yuva almış kırıp. Benzin bak bu sekere gezge hazır da gez görüp. Hazır da gez görüştü bana. Poli salon kısmı. Pollara gelir. Görüp kovurasılar. Şunarlık. Hoş. Narkını indaki olur mu olur ki arzı olaklı bahsi sot olamaz. Gel moşu da. Kançı diye yapsın bunu. Akıllar narkın 4600 olur kembordu işi yaptık ya. Hop 4600 koyup siz. Kollu kıskanı kança kıldık ya bir gün. Kötü ya 4600 kanalı var. Barterlerimiz bu. Ayti. Prastiye maşınlar ki. Nixia bir Nixia kilayı barter kılalımız. Pulu kamın hakkı. Bank çıkar veriyoruz. Bank tanışlar boğuzumuz. Banka veriyoruz. Variant kim verirsin? Variant kim verilmedi. O zaman gelişiyor yok. Akıllar fakat nakit pulge ili banka orkali gelişimiz mümkün. Birime geliniz ayti payını oplaştır ki bile poysun. Sır deyip koyayım. Telefonlaşalım. Telefonlaşalım. Telefon numaralı haki. 88'li. 88'li. 975. 975. 72-70. 72-70 telefon rakamları haki. Telefon kurumda oraya. Al o kadar. Şart çevir haki. Sağ ol oğuz birisi. Hoş. Malumat da ertip ötüp ettin haki. Kim yetti? Aha. Bundan şuna kadar. Kiraski üyeli bir yerde sepilgen. Udara kalta yok. Narkı? Narkı. Bunuki hem 4600 kamba bunuki. Aha. Bank yaplaşıyorlardı. Bank yaplaşıyorlardı. Prastoy maşınlaki, Prastoy damaski, Nixia'yı barteri bor. Yürüştürüşke cevap bakı. Yürüştürüşke cevap. Nargem sizden mas mı? Ya. Bunu... Yaşı kolatlarımızdaki için. Bana ağız yapıyoruz ki. Kürsatıp öğrenmiş. Sazit bölmesin. Ye, açılar mı bu? Bana sana okusun. Sizin içi kolları. Bunu yenge rağa bak. Benim onun polikleri bak. Ye, ayti. Ayti, ayti. 29 yıl. Aha. Yürüştürüş cevap. Törmü kıberamızın. Arzora birazcık bak ya. Biramız. Yo bu ölçüme törmü. Törmü atrafda yaplasam. Yaplaşıyoruz. Anoçi variant gibi bir misli bunu biraz bir bir yarım bir pulu var ya. Bir yarım bir pulu ben çıkar biramız. Ben çıkar bir yorulaz. Şuna çerçeveyim. Hoş akıllar devam ettiğimiz ilgilerden. Sağ ol o kitap çekili bir yordu. Şuna alayım. Damas bırdı koşup pösü bulamak ya. Selamun aleyküm. Ne için bunu ilişip? 99. Kiraskanız bulamıyor mu ki? Bu sekeri. Bu sekeri. Tirişliğin maşını. Dehqonchilik. O'zingiz yurgan mashinangizmi? Akalar dehqonchilik ekan. Sal qolyapti-ya tirishlik devor sizga. Akalar, Damas bir avto mashinasi 99 ekan, akamiz mining yurgan mashinasi ekan dehqonchilik. Kiraskasini ekan dehqonchilik bo'lsa akalar bilmayapti qayda borligini. Olganingizda bir qilmayapsiz ekan sizsiz. Qilmagansiz. Kiraskasi akalar qayda borligini ham hozircha bilmayapti. Balonlar yangi ekan. Holati mana kini ko'rib qo'yasizlar. O salon sinir çikolları, linonimleri var. Hemenize joy joyda. Yürüştürüş kanı kıvay ki? Yakşı mı ki? Kanı için tablo işlemiydi ha? Tablo işlemiydi. Yakşı. Hoş. Muz, hadi boy karop ki. Muz tavazı var. Tane röpkesi var ki. Benzin gezgen yürüyen bu? Hakele benzin gezgen yürürken. Hoş, orka açılma yaptı. Taç bir atsın, açılmayalım. Akele pol kısmı. Şumkası var mı? Şumka. Akele maşinamız pol ne şumka kılın gene ki bana polları. Şumkan tagi benimki yakşı kol attı. Şuna alayım. Un taş isim ege bunda. Hoş. Akele narkını soruyemiz. Narkı ne çıl boya ki? 3000 kem var. 3000 kem var. Akele narkını fuda olası 3000 dolar kem var değil yaptı. Bıratlar. Hoş. Me oleyken videoda. Akele aynı me oleyken videoda. Fuda olası en arzon hafta maşinlerden biri böyle yaptı. Akele damas bir. Şuradan geliyip bana akele. Xo'sh, vaqtini qilmaysizlar. Balki akalar mashina bozorida 2000, 1.5 ming dollarga akalar Damas bordi, lekin men olayotgan shu bo'lyapti. Hozircha eng arzoni 3000 dollar kam bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi, aka? 2600. 2600 ga bermadingiz. Variant gaplashsak bo'lam, naqd puliga. Banki bor. Bankini so'lamasa qanchaga berasiz? Kelishamiz, aka. Telefon qilishaversin, hisob-kitob qilish kerak, a. Akalar 10 million so'm bankda qarzi ham bor ekan. Uka, unisiga ham gaplashaveramiz deyilyapti.
Xohlasa uz beraman, xohlasa o'g'olib o'zi ham usol uradi aka. Telefon nomerlar. 93-lik. 096-10-80 telefon raqamiga telefon qilinadi. Aka, bankimiz zo'lamatsa primerni qancha pul borga berasiz aka buni? Kelishamiz aka. Kelishaveramiz, aka, telefon qilsa. Akalar telefon qilinadi. Charchimang aka. Xo'sh, vatandoshlar, buni hozir addeling olaman, aka. Xo'sh, bratlar. Şu maşını hem az olaman, sizlerlekin Instagram profilimi taklif kolaman ki halar kızı koçları bize adlenli video çakılaman Instagram Ali Uz profiliga joylayman. Hazırda sizlerle hayırlaşalımız. Hürmetli vatandaşlar, sizlerle Ali Uz buldu. Ali Uz kanalı adminu Muhammed Ali ülkeler. Eğer maşını bozuldu kelim, anca onda damaslar kotordan. Kulda ki geçerler ilgilerde sorup arzonlarına kadar absorb kıldım. Akalar harakat kıldım. 1000 dolar, 1.5 dolar pul borgan bitta akaxondan bankga maosha topib qo'ydim akalar. Kimlar uchun dedim? 2000, 2500 pul borgan akaxonlar variantga maosha topdim, naqd pulga maosha topdim. Akalar shuncha qilayotgan mehnatlarimizni qadrlagan holatda, ukilar akalar yugur-yugurini qadrlagan holatda kichkinagina mehnatchamizni hisob yurgan holatda akalar like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Kichkinagina mehnatchamizni qadrlagan holatda kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Akalar Ali Uz Muhammad Ali ukilar kanali 100 mingtaga qarab ketyapti. Boringlarga shukr. Paddisha qilishni yorib qo'yasiz. Haqiqatan o'zbek bir-birini akalar paddisha qilib yoritishyapti. Akalar sog' bo'linglar, Muhammad Ali bo'ldi, like bosib qo'yinglar. Ko'rganda ko'rishguncha.